بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز ومحترم دين قرداشلارımız الله سبحانه وتعالى بعدد حمد سنالر بلسن كم سيز بلن بز أستسكن وز دينimiz حكملerini qo'limizdan kelganicha o'rganib bormoqdamiz. Albatta, bundaq ulkan bir hajmdagi bilimlarni birdaniga o'rganish imkoni yo'q. Asta-sekin, birin-ketin o'rganib borish orqali o'z kamchiliklarimizni tugatib, bartaraf qilib boramiz. Tabiiyki, bunday hollarda ba'zi bir xatolarga yo'l qo'yilishi mumkin. Ba'zi bir noo'rinliklarga ham yo'l qo'yilishi mumkin. Lekin o'sha xato va noo'rinliklarni o'z vaqtida anglab, to'g'rilab bormog'imiz ham bizning burchimizdir. Bismillahirrahmanirrahim. Qur'oni karimning insoniyat uchun qiyomatgacha voqiy hidoyat bayog'i, barchani ojiz qoldiruvchi bayoni va ikki dunyo saodatiga eltuvchi dasturi amal qilib nozil etgan Alloh taologa adad hamd sanolar bo'lsin. Qur'oni Robbil alamindan qabul qilib olib, uni butun olamlarga omonat etib yetkazgan, ham o'qishni, ham o'qishni o'rgatgan, hayotga tamomiyla tatbiq etib ko'rsatgan sevimli payg'ambarimiz Alloh taoloning habibi Muhammad al-Aminga eng pok va eng yuksak salovatu durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Imom Muslim va Abu Davud rahmatullohi alayhim payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan shunday deganlarni rivoyat qiladilar. Sizlarga ikki narsani qoldirdim. Ularni mahkam tutsangiz, zinhor zalolatga ketmaysiz. Ular Alloh taoloning kitobi va payg'ambarining sunnati. Payg'ambarlarning merosxonlari bo'lgan ulamoi ikromlarning vazifalari ham asr saodatdan to qiyomatgacha qadar aynan ushbu ilohiy omonatni, Qur'on va sunnatni xalqqa yetkazish bo'lib kelgan va kelmoqda. Alloh taologa hamdlar bo'lsinki, ushbu ulkan mas'uliyatni sharaf ila ado etgan ulamolarning vakili bo'lgan qadari buzurg'orimizga ham ana shunday ulug' ne'mat, ulug' xizmatni nasib etdi. Ustozimiz ham xalqimizga Qur'on hamda sunnatni yetkazdi. Bugun qayta nashri sizga azizlarga taqdim qilinayotgan tafsiri hilol Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'onni yetkazishdagi ulkan mehnatlarini mahsuli bo'lsa, hadis va hayot turkumi sunnati nabaviyani yetkazishdagi fidokorona xizmatlari bo'ldi. Hazrat Qur'on va sunnatni o'rgatish va o'rganish borasida yana boshqa qator asarlar ham yozganlar. Biroq tafsiri hilol xalqimizning qalb to'ridan munosib o'rin olib, u kishining shoh asarlari bo'lib qoldi. Muallif hazratlari ushbu tafsir jaholat zulmatida yangi oydek porlab, ma'rifat yog'dusini sochsin degan umidda, yaxshi niyat bilan hilol deb nom qo'ygan edilar. Alhamdulillah, orzulari ushalib, bugungi kunda hilol atrofida yuzlab ilmu va irfon yulduzlari ham porlamoqda.